Bitta hikoya aytib beray sizlarga. Sal charchoqlarni yozib qo'yay. Bir mahallani bir domlasi bor ekan. Domlasi bor ekan, hech gapirmas ekan. Hech gapirmas ekan. Mahalladagilar aytishibdiki, domla sizdan bir boshqa masjidlarni, mahallalarni imomiga o'xshab bizga bir nasihat qilib gapirsangiz bo'lar. Marosimlarga kelyapmiz, indamay o'tirib chiqib ketyapmiz. Bir gapirib bersangiz, ozgina anu-ma'ruf eshitaylik deyishibdi. Desa, keksa odam ekan, toqati yo'qroq ekan. Ha bo'pti. Men sizlarga hozir bir narsa aytmoqchiman. Bir narsa aytaman. Bilasizlarmi, bilmaysizlarmi? Desa, bilmaymiz deyishibdi. Desa, bilmaganlarga gapirishning foydasi yo'q deyapti. Ertasiga ertasi indiniga o'tib yana bir marosimda o'sha domla yana hozir majlisda o'tirishsa, yana o'sha taklifni qilishibdi. Domla o'tgan safar u deb bu deb bizni aldab ketavordingiz. Bizga bir narsalarni aytib bering, amri ma'ruf nahiy munkarlar qiladi-yu domlalar. Siz ham qilib bering desa, yaxshi. Men sizlarga hozir bir narsa aytaman. Bilasizlarmi, bilmaysizlarmi desa, o'tgan safar ular bilmaymiz desa gapirmay qo'ygan-ku. Bu safar uni aksini aytamiz deb, bilamiz deyishibdi. Desa, haligi domla tushmagur, bilsanglar aytishga hojat yo'q dedi. O'zinglar bilasizlar ekan. Endi keyin mahalladagilar kelishib olishibdi. Kelasi safar domla bilan yana shu marosim bo'lsa, yarmimiz bilamiz deymiz, yarmimiz bilmaymiz deymiz. Kelishdikmi deyishibdi, kelishdik. Uchinchi marosimda yana domlaga taklif qilishibdi. Domla bir suhbat eshitaylik desa, yaxshi, o'sha savol. Men hozir sizlarga bir narsa aytmoqchiman. Bilasizlarmi, bilmaysizlarmi desa, uyda o'tirganlarning yarmi bilamiz debdi, yarmi bilmaymiz debdi. Endi qani domla nima qilarkin desa, bilganlar bilmaganlarga aytib qo'yinglar deb baribir gapirmagan ekan.